Salom, qizlar, yaxshimisizlar? Bugunligim haqida bo'ladi bu mavzumiz. Bugun limuzinga mindim. Markazga bordim, ya'ni charshiga. Bu yerdan bugun bozor, ertaga bozor bo'ladi aslida. Bugun bozor boshlang'ich kuni. O'sha uchun men trafik bo'lmasdan o'zimga mayda chuydalarni olaman deb bordim. Ya'ni uyga, ro'zg'orga, meva, sebze, shunaqa narsalar. Yo'lda ketayotgan totlichani ko'rdim. Qizlar, jonim çok tatlı istedi, ama yemadim. Chunki ortiq totli meni shakarlarimni yuqori darajaga ko'taryapti. Shuning uchun yemadim. Buni o'rniga ketdim va Essadan, Messadan o'zimga bitta katta narsa oldim desanglar. Şöyle aldım. Göstereyim. Nimaga desanglar, qizlar, buni bir yildan beri sog'lom, yaxshi, sifatli qirg'ich ishlatiladi. Undan bittasini adresini berdi. Keyin mayda chuydalarimni oldim. Yana limuzinimga mindim, uyga qaytdim, keldim. Bularni shu hozir joylashtiraman hammasini joy-joyiga. Bugungi O'zim ishim o'tirdim, meni telefonni qo'limga bozorga oldim. chiqish. O'zimcha bir ikki reels videosi tayyorlayman dedim, ammo sabzavotlardan eplolmadim. Keyin Men boshim ismaloqni og'rib yotdi. Ashkadi, Dedimki, o'zimizda ashkadi degan. bugunlik qolsin shunday. Ularni hammasini Ertaga yeyishga bo'lar yaxshi har ko'raman. holda dedimda, videoni Bu uchun kapatdim. Bye bye ulardan oldim. qizlar. Bugungi ishim meni bozorga chiqish.